Voy, mashina. Mana savdomiz zich bo'lib yotibdi. Yangi kelishing, tushing. 5 ham nima qilma, 5300 нормально narx. 100 qo'shing, qani nima deydi shu odam? Erimiga. Turtlab odam. 100 qo'shdingizmi? Qaram. Ha. 300 dedi, 200. Qay? Mayli 100 tushdim dedi. Ha. Ha. Yana 100 tushing uchun olaylik deyapti. 5100. 5100. 5200 bo'lyapti. 5100 ga 5200 bo'lgan. 100 dollar o'ynayapti. 100 dollar 5100 deyapti. Men 5200 bering oling dedi. Ya pishibdi-ku, chiqaring, qani pulingiz bormi? Barakada. Mana tushi bor. Bo'ldi, barakani uring, bering barakani. Ya pishibdi-ku. Beraman deyapti. Sanga ham plyus lekin. Pishibdi, реальный savdo. Ish bitmaydi. Sen olmaysan, bu sotmaydi shu. To'ppa to'g'ri. Chiroyli qilib insof bilan O'za gapirdim. barakani olib ketdi. Insof bilan gapirdim, baraka topasiz. O'za bunga taklif qilamiz. O'zi shunaqalarni mana 5200, 5,5, 5600 gacha sotildi. Yaxshi narxga bo'lyapti. Bosing. Bos barakani ber. 5200 5200 ga generalni qilib olasan. Yashang. Afomga. Cho'tkina. Uring barakani. Ketdi. Yaxshi kunda bo'ling, salomat bo'ling. Mana shu moshinchani berdik. Moshinani ham bir atroflar bilan olib Kataskada ko'rishaman, uyga bolalarni qo'yaman, ikkita mashina bilan kimga Jamshid qilasiz bunda. Yo shu 13-maktab oldi. Ofisimizda. Ofislardagidan, ha, shunda qilamiz. Bo'ldi, masalan, hujjatlarni tayyorlayman, yozdirayman, kelaman. Endi barakaga pul bering-da, shunday bo'ladi. Bering, bering. Shahil! Tayyorlayman ko'chaga, yozdirayman, o'zim oldimga birdan. Sen mashina bo'lsa, Yo'z qilib. Bo'ldi, bo'ldi, hozir qilamiz. Mana 1 million bilan baraka bo'ldi. Man piyoda, shuma bo'lmay, потом telegram atomba. Yo'q, menga bir marta tayyorlayman, sizga tayyorlayman. Ağa yapmasın bu taka taka. O man piyoda to'ychaman. Piyoda. Mashinaga ne yapsın? Men o'zimdan tasdiq qilib beraman, xolasi Panjobda. Jamshid bor, endi unaqa 1 minutda qilaman, artandan bor. Bunu qilamiz biz. Ikkalasi qilamiz, har xil. Beraman 1 Onu minut. uçup yakada ona Ha. iske. Har xil bo'lsa sizga tayyorlayman, yo'q. Hay, давай, hay. Ketdik. Давай, yaxshi kunda bo'linglar. Ketdik.